Investitsiya uchun qo'rqmay pul tikadigan taklif aytaman. Buning uchun like bosishni unutmang, obuna bo'lib qo'ying. Sizga foydali ma'lumotlarni yetkazib turaman. Samarqand shahar Bulung'ur tumani Zarafshon mahallasida joylashgan. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana loyihasi haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Ushbu katta trassa, ushbu katta trassamiz bo'ladi. Mana bu qizil hududlar auksionga chiqarilgan. Hammasi alohida alohida do'konchalar hisoblanadi. Mana lokatsiyasi ko'rib turganingizdek, mana shu yashil joydan boshlanadi, bu yog'i mana shu yoqqacha keladi. Do'konlar tarmog'i bo'lyapti bu yerda, kafe, oshxona, shunga o'xshash. Qarang, har bitta lot 13 million so'm, 13 million, 13 million, 10 million so'm, 13 million so'm. Ko'ryapsizmi, qancha bu yerda do'konlar chiqyapti. Savdo faoliyatini amalga oshirish uchun 10 million so'm. Bu yerga hozir kecha kunduzga investitsiya qiladigan vaqti. Xo'p, mana batafsil yana qisqacha ma'lumot. 25-kuni o'yin bo'ladi. Boshlang'ich bahosi 10 million 552 ming so'm, заклад puli esa 2 million 638 ming so'm. Yana 60 oyga bo'lib to'lash sharti bilan bo'lyapti. 60 oyga. Xo'p, mana bu yerda oshxona, kafe, savdo uylarini amalga oshirsa bo'ladi. Katta yo'l yoqasidan 15 metr ichkariga deyapti. Atigi 15 metr. Do'konlarni qanday yutib olsam bo'ladi degan savolingizga javob beraman. Buning uchun pastda telefon raqam qoldirdim. Telefon raqamda Telegram bor. Telegramga o'tasiz va murojaat qilasiz. Zarafshon mahallasida qo'yilgan do'konlarni yutib olmoqchiman desangiz, sizga lokatsiya, suratlari, narxlari haqida ma'lumot berib o'taman. Joyini borib o'rganganingizdan keyin sizga ma'qul kelsa, auksion savdosiga qatnashib, o'yinda g'olib bo'lib, sizga yutib beramiz. Bizga obuna bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang. Kattakon rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. 21-asr ko'chmas mulk agentligi, ishonch bilan qurilgan kelajak. 18 32 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qiling.